Shunaqa narsa bu, shifrlash degan narsa bu, ma'lumot shifrlanadi. Masalan, siz oddiy fleshkani kompyuterga tiqasiz, to'g'rimi? Kompyuterda ma'lumotlar bor. Formati endi JPG, Windows, nima bo'lishi mumkin, Word bo'lishi mumkin yoki PDF formati yoki boshqa format. Fleshka olasiz, boshqa kompyuterga olib borib ochilasiz, to'g'rimi? Bu yoqda serverda ma'lumotlar shifrlangan holatda saqlanadi. Obishniy holatda saqlanmaydi. Ya'ni osonlikcha ochib ham bo'lmaydi. Ochgan taqdiringda ham bu narsani tushunish yoki bo'lmasa shifrlangan nimada saqlanadi holatda. Fleshkaga olgan taqdiringizda ham ocholmaysiz uni. Uni ochish uchun shifr kaliti bo'ladi. Shifr kaliti faqatgina bitta odamda maxfiy joyda fleshkada saqlanadi. Buni olishda imkoniyat bo'lgan taqdirda ham agar o'sha kalit qayerdadir ishga tushadigan bo'lsa, sirazu yoqda o'sha o'zi alohida xona bo'ladi, kiber xavfsizlik xonasi bo'ladi. U yerda xodimlar ponni serverda kirib chiqishini, kim kiryapti, kim chiqyapti, kim foydalanyapti kalitdan hammasini nazoratda turadi. Ba'zi bir kinolar ham xuddi shu reallik asosida bekorga qilinmagan kinolar, xuddi shulardan andoza olib qilingan. Demak, bu narsa bor. U narsa bor, o'zimizda 100% bor. Kalit kimdir ishlashga harakat qilgan taqdirda, masalan, kalit ishlatadigan IP adres bo'ladi. Masalan, IP adres bilamiz, shu internetdagi joyini emas aniqlab beradi. Kalit boshqa IP adresdan ishlatilgan taqdirda ham shu sirazu o'zi bloklanadi. Joyi aniqlanadi-da, bloklanishga harakat qilinadi. Joyi sirazu kalitda, masalan, bitta xonadan, bitta kompyuterdan, bitta qurilmadan ishlatishga ruxsati bor, masalan, kalit.